Bismillahirrohmanirrohim. Rahim. Bugungi darsimiz sot harfi haqida bo'ladi. Hikoyatu harfi s. S sot harfi haqida hikoya. O'tgan darslardan biz sin harfini o'tdik. Bu bilan u sinni farqi nimada deyilsa, u s ingichka, bu yo'g'on s bo'ladi. Faqat u sni tepasidan a kelsa saqib o'qiymiz. Buni tepasidan a kelsa xuddi r ga o'xshab so qilib o'qiymiz. Esda qolsin faqat. Tepasidan akasi saqib o'qiymiz, soqib o'qiymiz. Zata yawmin istahaba solihun ukhtahu safa'a va kharaja liyal'aba ma'a jarihima solihin fil hadiqati. Bir kuni Solih singlisi Safa bilan birga hamroh bo'ldi va ular qo'shnisi Solih bilan birga o'ynashlik uchun bog'ga chiqishdi. Solihun أعد صالح صواريخ من الورق ليلعب بها. صالح إسا قاغزلردن ركتلرن ركتچلرن يسد تيارلد ليلعب بها منش ركتلر بلن وينشلكلر اچون. وأحضرت صفاء صناديق صغيرة بها صدف وألوان ليقوموا بتلوينه. صفاء إسا كشكين كشكين صندقچلرن خازرلد تيارلد u bilan chig'anoqlar bor edi va uni bo'yashlik uchun bo'yashliklar uchun ranglar bor edi. Amma Solihun fa ahda ila Solihin va Safa'a saffaratin jamilatan mulawwanatan. Amma Solih Solihga va Safa'ga bo'yalgan chiroyli xushtakchalarni hadiya qildi.